BMW avtomobili Lamborghinini nimalar qilib tashladi? Voy dod. BMWni sevuvchilar bo'lsa, bitta laykni bosib qo'yinglar. Siz qaysi birini tanlaysiz? Lamborghininimi yoki da bo'lmasam BMWnimi? Jida xato etgan bo'lsam, uzr, jonlaringiz omon bo'lsin. Bizni o'yinimizda BMW avtomobili ham qo'yilgan. Undan tashqari Mercedes bor, Li 9 bor, Tesla, xullas hamma superkarlarni qo'yganmiz. BYD deysizmi, Jetourlar deysizmi, Equinox avtomobillari. Qatnashmoqchimisiz? So'nggi joylari qolyapti. Demak, kepada nomerimiz bo'ladi: 7965 162 20 20 ga Telegramdan salom deb yozing. Mingdan ziyod mashina topshirganmiz. Maza qilib bemalol qatnashinglar. O'yinlarimiz 100% ishonchli. Profilimni ko'rib chiqsangiz, avtomobil topshirishlarini ham o'zingiz guvohi bo'lasiz. Nomerga Telegramdan yozasiz. 5 minutlik video tashlab beraman. O'yin qanday bo'lib o'tishini tushuntirilgan. Iltimos, o'sha videoni ko'rib keyin qatnashing. Narxi 1100 rubldan, 155 ming so'mdan va 7000 tangadan. Omad bu musofir omadi kanali. Omadingizni bersin.